Assalomu alaykum. Bizni o'z ko'zlari bilan ko'rib, o'z quloqlari orqali eshitayotgan ahli YouTube kuzatuvchilari. Bizning kanalimizga obuna bo'ling. Shunda yangidan yangi videoroliklar sizga taqdim etamiz. Siz bizni qo'llab-quvvatlang. Podpisatka hamda qo'ng'iroqcha tugmachasini bosing. Kommentariyada o'z fikringizni yozing. Ha, aytgancha, like'ni bosing. Esdan chiqmasin. Siz bizga ishoning, biz sizga ishonamiz. Olg'a, o'ziga ishonganlar. Asıl yar ey dostum yarım, asıl yar ey Aj
go'zallari ichinda bir tub chinoqman ajab chinorni barki جاب يا ري هميشا سرسن سزني خدا يمان دوس يا Aşna dili biganalardan dost yar acab yar